Samarqand viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazining gematologiya bo'limida davolanayotgan, hali hayot zavqini tuyib ulgurmagan, endigina 24 yoshni qarshilagan Zarina 1,5 yildan beri oqqon kasalligi bilan kurashadi. Boshda kelganimda juda ham ahvolim og'ir edi, qonim 50 gacha tushib ketgandi, shunchalik darajada. Jonlantirish bo'limlarida ham yotib chiqqanman. Hozir xudoga shukr ancha yaxshiman. Bu bo'limda kamqonlik, o'tkir leykoz va shu kabi kasallikka chalinganlar muntazam davolanishadi. Shifoxonadagi bemorlarning hammasida gemoglobin tushib ketganligi bois ular qon olishga muhtoj. Donorlarga juda ham ko'p ishim tushadi, chunki har lecheniya vaqtida qonlarim hamma kamayib ketadi, shunda 3-4 marotaba olishga majbur bo'laman. Shu sababli Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan qon topshir, hayot inom et aksiyasiga start berildi. Aksiya e'lon qilingandan beri Samarqand viloyat qon markazidan ko'ngillilar oyog'i uzilmayapti. Aksiya doirasida mendan boshqa fuqarolar ham faol ishtirok etib kelyapti. Men shundan bildimki, aynan mening qon topshirishim bu kimningdir hayotini saqlab qolishga xizmat qiladi. Bosh shifokorning so'zlariga ko'ra, har oyda Samarqand hududi bo'ylab 550 litrgacha qon yetkazib beriladi. Bemorlarga juda ham ko'p miqdorda qon mahsulotlari kerak bo'ladi. Shu uchun o'sha bemorlarning mana shu og'ir ahvolda yotgan paytida albatta buni qondan boshqa hech qanday narsa qutqara olmaydi. Shu sababli ham anki gematologik bemorlar, balki gematologik kasallar uchun ham bizning markazimizda juda ham ko'p miqdorda qon va qon mahsulotlari tayyorlanadi. Qonni tez va sifatli yetkazib berish uchun qon markaziga yangi turdagi apparat olib kelindi. U shifokorlarga ancha qulaylik keltirmoqda. Bizning markazimizda ham ko'pgina apparaturalar berdi. Shulardan o'ta muhimi tromba konsentrat tayyorlash apparati orildi. Ya'ni buni afzalligi shundaki, bizlar o'zimizning ish jarayonimizda ko'rdikki, bu apparat mana shu onkogematologik bemorlarga quyilayotgan o'sha tromba massani juda ham hali natijasi yuqori ekanligini bizlar haqiqatdan ko'rdik. Ushbu aksiya orqali qanchadan qancha yordamga muhtoj bemorlarga yordam berilyapti. Siz topshirayotgan qon kimningdir hayotini saqlab qolishi mumkin. Siz ham aksiyada faol qatnashing.